joriy yil sentyabr oyi o'rtasida samarqand shahrida o'tkaziladigan shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining navbatdagi yig'ilishi doirasidagi uchrashuvlarga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazishga alohida e'tibor qaratildi bundan tashqari o'zbekiston va rossiya prezidentlari eng avvalo savdo iqtisodiy va investitsiyaviy sohalarda qo'shma loyiha va dasturlarni ilgari surishning amaliy jihatlarini muhokama qildilar hukumatlar va idoralar darajasidagi faol aloqalar va almashinuvlarni davom ettirish muhim qayd etildi ikki mamlakat yetakchilari o'zbekiston va rossiya hududlari o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirishni qo'llab quvvatladilar shu munosabat bilan joriy yilning kuzida mamlakatimizda hududlararo forumning o'tkazilishiga muhim ahamiyat berilmoqda